Assalomu alaykum qizlarjonlar. Bugun qizlarjonlar 6 oylikdan boshlab bolajonlarimiz uchun foydali, vitaminlarga boy mazali taom tayyorlaymiz. Bunda bizga bir dona olma, ozgina grechka va guruch kerak bo'ladi. Olmani men o'zingizlar xohishga qarab ishlatasizlar. Uyda bor olmadan foydalandim. Обязательно qizil bo'lishi shart emas qizlarjonlar. Endi bu guruch, grechkalarimizni yuvib, idishimizga solib olamiz. Mana qizlarjonlar, olmalarni tozalab, grechka va guruchlarimizni yuvib, idishga solib oldik. Endi qoshiq uchida mana ozgina tuz sovoraman men. Nomiga mazza berish uchun. Guruchlarimizni, grechkalarimiz ko'nguncha mana 1 piyola suv sovoramiz. Mana grechka va guruchlarimizni suv ko'mib turish kerak. 1 piyola solsangiz yetadi. Agar ko'proq tayyorlayman desanglar, suvni ham shu o'zini masalligiga qarab solasizlar. Endi buni juda ham past olovda 25 minut, 20 minutga guruchlari pishguncha, grechkalari pishguncha dimlab qo'yamiz. Dimlashga qo'yamiz endi buni. Mana qizlarjonlar, ovqatimiz deyarli pishdi. Mana guruchlari, grechkalari ezilib, olmalari ham ezilib pishdi. Endi buni idishga olamiz. Mana qizlarjonlar, idishga oldik. 3-4 bo'lak sariyog' solamiz. Issiqligida mana idishga olib, issiqligida sariyog' solib, aralashtirib olamiz. Sariyog'lari mana qizlar eriydi. Sariyog' mazasini juda ham zo'r qiladi. Ta'mini ishoninglar qizlar juda ham zo'r qilib beradi. Sariyog' eriguncha ozgina kutamiz. Mana sariyog'ini eritib. Eryapti shu sariyog'i. Sariyog'larni eritib oldik. Endi buni blenderga solib olamiz. Blender qilib olamiz. Men ozgina 1,5 piyoladan ham kamroq sut qo'shaman. Bir xil massaga kelguncha blender qilib olamiz. Men sut qo'shganim uchun shunaqa suyuqroq chiqqan. Iloji boricha sut qo'shganinglar yaxshi. Mana juda ham mazali va foydali bo'lgan taomimiz tayyor bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ringlar qizlarjonlar, bolajoninglarga yoqadi. Hammanglarga tavsiya qilib qolaman.